Hammaga salom. Bugun men sizlarga qo'lda ringtone yasashni o'rgataman iPhone telefonlariga. Telegramdan skrinshot qilingan yoki browserdan skrinshot qilingan muzikalarni ringtone qilib yasashimiz mumkin. Buning uchun bizga birinchi shartda GarageBand programmasi kerak bo'ladi. Bu programma App Store'da ochiq va tekin. Programmani skrinshot qilib olamiz. Mana skrinshot qilingan. Kiramiz. Va yuqori o'ng burchakda ikkinchi plus funksiyasi bor. Shuni bosamiz. Keyin gol chap taraf pastda gol bor. Shuni bosamiz. Keyin yuqori o'ng tarafda nastroyka pastda plus bor. Bu yozilgan ringtonimizda davomiyligi, uzunligi kerakli sekund vaqtni tanlaymiz o'zimizga. 34 sekund. Keyin yuqori chap tarafda 3-funksiyani bosamiz. Keyin yuqori o'ng tarafda ikkinchi kurgonli funksiya paydo bo'ladi. Buni bosib biz muzika tanlashimiz mumkin. Misol uchun mana iTunes muzikani o'zida telefoningizda muzika bo'lsa, shu yerdan yoza olishingiz mumkin. Любой birini. Yoki iTunesda muzika yo'q desangiz, skrinshot qilingan fayl muzikalarni yoza olishimiz mumkin. Fayl iOS 11.12 sistemalarida fayl yuqorida o'ng burchakdagi funksiyasi qo'shilgan. Bunga muzika tashlash uchun Telegramga kiramiz. Telegramdan men skrinshot qilib qo'yganman. Отправить qilamiz faylga, saqlanib qilamiz. Saqlanib bo'ldi. Keyin GarageBandga kiramiz. Mana kelib tushdi. 3 sekund tushib turamiz. Qorchap tarafga olamiz. Просто chiqamiz keyin. Уже avtomatik saqlanib bo'ladi. Moy pesni 4 nomi bilan saqlanib bo'ldi. Xohlasangiz nom tanlaysiz, xohlamasangiz shart emas. Biz hozir nom yasaymiz. Keyin vibrate funksiyasi bilan tanlab, отправить qilamiz ringtonga. Shu yerda o'zida rington qilib qo'ysangiz ham bo'ladi, nastroyga kirib eshitsangiz ham bo'ladi. Biz nastroyga kirib eshitamiz hozir. Mana rington yasadik. E'tiboringiz uchun rahmat. Agar bu video kimgadir yoqqan bo'lsa, xursandman.